uch jigar go'shasini yo'qotgan ona humon motamda qishloq chekkasida joylashgan bu qabriston nihol uchun kunlik ziyoratgohga aylangan turkiyada bo'ldi aylanganyer bilan chappo' bir qizim o'ldi qizimning ikki bolasi ikki nevaram o'ldi shu parishon qirq ikki yil avval afg'onistonni tark etishga majbur bo'lgan nihol turkiyaning bu chekka hududiga kelib o'zi va farzandlari uchun tinch hayot qurgan ammo bor yo'g'i bir daqiqa yoki ko'proq vaqt ichida hayoti ostin ustun bo'ldi bu qizim ko'p duhgan edshu uyda bo'ladi shayiti borlar hami bilmayman unutmay shayitini men bu yerda o'tirsam o'lginimcha qizimni taqtirlayman mening istarigim bo'lsa shu uzoqdan uzoq yerga bir avasam kecsam unga dirumim yo'q kechik afg'oniston nomi bilan tanilgan bu qishloq yillar davomida minglab afg'onlar uchun xavfsiz boshpano edi bu jamiyat bir xil maqsad va dard bilan odamlarning kuchi bilan barpo bo'lgan 41 bir yoshli zahro va uning turmush o'rtog'i <tries> <tries> bu yerga uch yil avval yaxshi hayot ilinjida kelgandi oilaning yagona boquvchisi zahroning yeri muhammad zilzila ro'y bergan paytda nogiron o'g'lini qutqararkan devor tagida qolib jon berdi endi yetti bolani boqish va tarbiyalash mas'uliyati elkasiga tushgan bu ona noaniq kelajak qarshisida qolgan ko'p tashvishim shuki mening ularim kichana hali shipala oyda bittasi katta emas bittasi bor katta ganam shu ingali o ham yurolmaydi tolima uning o'ziga bir kishi lozim uning ishi unga qaramaq uchun. turkiya hukumatı va turli xayriya tashkilotlar jabrlanganlarning barchasini qo'llab quvvatlamoqda ammo Zahro kabi turk vatandoshi bo'lmaganlar uchun kelajak qorong'u ko'rinadi bu yerda halokatli zilzila kamida 147 kishining hayotiga zomin bo'ldi tirik qolganlar endi foydalanish uchun xavfli deb hisoblangan va bu jamoaning yuragi bo'lgan binolarning vayron qilinayotganiga guvoh bo'lmoqda yillardan buyon bu mantiqada yashab kelayotgan aholi uchun uylarni tark qilib chodirlarga borib yashash unchalik oson kechmayapti ayni damda kelajak ham noaniqligicha qolmoqda lekin kichik afg'oniston nomi bilan mashhur bo'lgan uvakent qishlog'ini qayta tiklash uchun sayyo harakatlar allaqachon boshlangan bu yerda islomning uch qavatli to'qimachilik fabrikasi joylashgan edi u hamma narsani yo'qotdi lekin u kelajakka umidini yo'qotmagan islom kichik bir xona ichidan allaqachon o'z ishini qayta boshlagan eyjan yani. umud yani. bo, -tahed, -ba, umid bor umid bor ya'ni ilgardan umid bor, umidimiz bor andi baqa inshaalloh bo'lamiz har kim inshaalloh bu kun o'tadi ketadi baqa bahara ishiga bir qovushadi baqa. va xuddi shu kabi qadamlar esa bu jamiyatda umid uyg'otadi va unga o'xshab o'z yaqinlaridan ayrilganlar uchun bu mantiqa oldinkisi kabi bo'lmasligi mumkin lekin amon qolgan narsalarga tayanib olgan holda u kichik afg'onistonning yana vayronalar ostidan ko'tarilishiga umid bilirgan feruz Rahimi, bbc overkend